atigi 12 ming so'm evaziga shu biletni sizga bersam, qayerga borgan bo'lardingiz? Xullas, bunaqa imkoniyatni kuni ertaga Centrumair kompaniyasi o'zining hozirgi paytda ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilyapti. 100 ta biletni atigi 12 ming so'm evaziga ertaga mobil ilovasida, ya'ni Centrumairning mobil ilovasida sotadi. Xullas, siz bunaqa imkoniyatdan foydalanishingiz mumkin. Ya'ni bu 12 ming so'mga 19 ta mamlakat, 48 ta shahardan bittasiga umuman olganda bilet yutib olishingiz mumkin. 12 ming so'm evaziga. Xullas, bu davlatlar ichida umra safariga masalan, ya'ni umraga bilet olsangiz ham bo'ladi, o'zingiz mustaqil umra safarlarini bajarishingiz ham mumkin bo'ladi, Yevropaga borishingiz mumkin bo'ladi. Umuman olganda bu yerda bilet haqida gap ketyapti. Umuman to'liq paket emas, bilet haqida. Shunga ham e'tibor berish kerak. Bilet olib Yevropaga sayohat qilishingiz mumkin. Germaniya, Finlandiyaga borishingiz mumkin. U yerdan boshqa davlatlarga o'tib o'zingiz mustaqil sayohat qilishingiz mumkin. Maldivga, Vyetnamga, Tailandga borishingiz mumkin. Tropik mamlakatlarni agar xohlasangiz. Gruziyaga borishingiz mumkin, Turkiyaga borishingiz mumkin, вообще umuman Rossiyaga borishingiz mumkin. Xullas, shu kabi davlatlarga sayohat qilishingiz mumkin. Bunaqa imkoniyatdan foydalanish uchun siz faqatgina mobil ilovani yuklab olib va o'sha ilovada ko'ringan 12 ming so'mlik biletni darhol siz sotib olishingiz kerak. Bu sizga imkoniyat berilyapti Centrumair kompaniyasi tomonidan. Xullas, bunaqa imkoniyatlarni, bunaqa foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun siz bizning sahifamizga obuna bo'lib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Hamda bizning Instagramda, Telegramdagi kanalimizdan batafsil yana ma'lumot olishingiz ham mumkin aynan shu aksiya bo'yicha.